Assalamu alaikum Uyghur Apligi ko'rurmanlari. Programmamizga uzoq vaqtdan keyin xush keldinglar. Mehmet To'xtatog'i apamiz, xush keldingiz. Hoş bulduk. Rahmet. Sen mi hoş geldin? Rahmat. Hakikaten bu arada şirkette bir hafta yo'qolib ketamiz degan to'q amaliyotda shirkatdan ko'proq yo'qolib ketdik. Amal yo'qolib qoldi. Ben seferde bo'lib qoldim, sen shu boshqa ishlar bilan bo'lib ketding. Shu. Bugun to'liqlaymiz endi buniki. O'tnisni. O'tishni to'liqlaymiz. Shirkatning yoqi. Bizlarni balkim seg'ingan bo'lishinglar mumkin endi. Bizning temir ko'rurmanlari. Doğrusu programımızı quruq yaqinmay boshlab ketili. Degandek bizni qo'shib olishni, bizga madad berishni, yurak berishinglarni tovanchilik bilan so'raymiz. Endi birinchi savol bo'lsa, shu 98 navbatlik qurultay rahbarlik saylimi. Endi shu hafta, ya'ni bir necha kun ilgari Tünügün şundaqda. Tünügün ahmet neticesi. Ahırkı şunda oldu. Tünügün saylan boldu. Şunda da Bosniyada yığılgan boldu. Bunun qarta bir köz qaraşdırыңыз barmı? Uyg'urlar bu qurultayga nisbatan bir yangilik hisoblanamdı yoki buniki qaysi tarafdan severlikleri bor, qaysi tarafdan bekaraqılık ögünüşki tegishli arziydigan yerlerimiz bor. Şunu qatta chiqishga asıtı bir so'zlab o'tamiz. Dünya Uyghur Qurultayı'nınki bu qatımlıq saylımı ben burundan ta'kidlab kelganimdek nihoyatda muhim bir saylam. Çünkü Dünya Uyghur Qurultayı resmi demokratiyalashimiz deb avomga ichilgan ve oldin qatımlıq saylamni o'tkazgandan keyingi, ya'ni 2017'deki krizisdan keyingi ikkinchi qatımlıq resmi saylam. Endi oldingi saylamda biz ba'zi nuqsonlarni ko'rgan. Bu nuqsonlarniki bu qatimliq saylamda tuzutilishini umid qilgan. Va DOK'ningki rahbarlarimi shundoq va'da bergan. Ya'ni 2017'da bir krizis yuz berdi. Eng hal qilg'uvchi paytda Dunyo Qurultayı yaxshi yo'lni joriy qildirolmadi. Bu krizisdan o'tgandan keyin 2021'deki saylamda demokratik şekilde ammaga ichildiganligini aytdi. Ama o qatim tunji qatimliq saylam bo'lg'achqa ba'zi yetersizliklarning borligini ko'rsatgan. Shuning uchun bu o'zrilar qabul qilingan keng xalq tarafidan yoki ziyolilar tarafidan. Shaxsan men ham qabul qilgan. Shuning uchun bu qatimliq saylam Dunyo Uyg'ur Qurultayı uchun muhim bir saylam edi. Shundaqla Uyg'urlarningki muhaciratdagi siyosiy faoliyatlar uchun muhim bir saylam edi. Xo'sh. Shu nuqtani tunib yetgan bo'lg'achqa men oylar ilgari 3 oy burun Dunyo Uyg'ur Qurultayı'ningki saylam haqidagi ba'zi qarashlarimni o'tirib qo'ygan. Ham gerçi bu qatim men vakil nomzod bo'lmagan bo'lsam-mu, lekin İstanbul'daki yerlik saylam rayonlarida vazifa olib, uningki muvaffaqiyatli o'tkazilish uchun bir kishilik hissamni qo'shgan. Endi Dunyo Qurultayı'ningki bu saylimi o'sha oyning 24dan 27gacha qo'daymi Bosniyadanki poytaxtni Sarajevoda o'tkazildi. Tünügün Dunyo Qurultayı'ningki yangi rahbarlari e'lon qilindi. Bunu hammaylar bildi. Bu yerda boshqa kichik nomzodlarni yoki bo'limlarning boshliqlari tilga olishning hojati yo'q. Cho'ng jihatdan o'zgarish Turg'unjon Alovdin apandim Dunyo Qurultayı'ningki yangi navbatlik raisi bo'lib saylandi. Rushan Abbas xonim ijroiya komitetining boshliqligiga saylandi. Endi o'tganki saylamga selishtirganda bu saylamda yangilik bormi desang, balkim sen shuni ko'z tutgan bo'lsang kerak. Yangilik bormi deganda kishilarning almashishida yangilik bor. O'tganki saylamda Bulqun Isa apandimni qayta saylagan edik. 2017'de yepiq saylamdan keyin oshkor holatda o'tkazilgan 2021'deki saylamda Bulqun Isa apandimni qayta raislikka saylagan edik. Bu qatim Turg'unjon Alovdin efendim reislik saylandı. Yeni adam almıştı bundakça aytganda baş
almıştı. Bu cihetde özgürlüş var. İcraiyeninki reisi aldın katım Ömer Kanat efendimdi. Bu katım Ruşen Abbas Hanım reis başlıklı sayılandı. Bu cihetde özgürlüş var. Ondan başka nurgun bilimlerinki başlıklarımı almıştı. Biz bu katımki sayılamda qaysı sebepten bolsun burunqi kona nurgun kişilerini kömüdük. Dünya Kurultayı'nınki 7. kurultayda icraiye komitede baş kuruluşta urun alan nurgun kişiler bu katım yok. Yani yeni çırayla ortaya çıktı. Yani bunun öz görüş mü? Menimce öz görüş. Hem de zulmü cihetten Dünya Kurultayı'nınki demokratiyeleş cihetten özgürlüş bağımı desen menimce yok. Çünkü aldın katımlık saylamdamı okşaş bir kişi bilen saylam ötküzgen idik. Bu katımı bu halet özgermedi. Gerçi bununki oturuğa çıkmaslıkta için, bunun oğuşuluşı için en az yeni bir namzatınki buluşu için küçügen bolsak mı? Beni öz içige haletten nurgun ziyalıyla bu cihette dünya kurultayıga meslehat bir şarkılık yoki bevosita ular bilan so'zlash şarkılık bunu küçügen bolsak mı? Ama Dünya Kurultayı'nınki mevcut rehberliki amalsızlıkını oturuğa koyuş orqali yeterlik namzat çıkmaganlığı yoki chiqqanlarning sharti to'shmaganligi qatorliq sabablarni ko'rsatish orqali bu talabni urulyanmadi ve bunu keyingi saylamga qo'ydiganligini bildirdi. Yani bu qatim amalsız bunu kılanmadık dedi. Bu cihetten özgürlüş yok. Yani ötken 3 yıllık Dünya Kurultayı'nınki musabsıda demokratiyeleşiş, tüzülmüş cihetten ilgirleş yok diyen gap. Bu aldığımızdaki uçuk bir reallık. Hem de bir kişilik bir namzatlık saylamının kançılık demokratik ikenligi hem eylenge ayan. O bir amalsızlıkның ifadesi mi, yoki mustabillikning ifadesi mi ve yoki nimaning ifadesi bo'lsin, u ish qilib demokratiyaning ifadesi emas. Erkinlik, demokratiya, tuzumlashishninki ifadesi emas. Bu cihette acizlikninki bir ko'rsatkichi. Agar nomzod ko'rsatilmagan bo'lsa, bu tashkilotning ojizligi. Agar nomzod ko'rsatilmagan bo'lsa yoki ko'rsatgili qo'yilmagan bo'lsa, u chog'da tashkilotning demokratiyalashmaganligining ifodasi. Men oldin qatimliq programmalarda jiq degan buni. Agar Dünya Kurultayı nomzod chiqaramasa, ya'ni bir qancha nomzod chiqaramasa, ojiz tashkilot bo'lib qoladi. Agar chiqarib qo'ymasa, mustabid tashkilot bo'lib qoladi. Shunga bunun aldığını eliş kerak deb o'ttirib qo'ygan, ammo bu talabni o'rinlayolmadi. Bu nuqtada elib aytganda yengillik yok. Şuna tüzülmüş cihette yoki demokratiyalik cihette Dünya Kurultayı davamlı yine basılan mustabirlerini besiş gerek, beradigan imtihonlarni berish kerak. Endi buni to'xtalib o'tsak endi qandaqli bo'lsin Başka savollarың bo'lsa, so'zsang bo'ldi. Endi qandaqli bo'lsin bir yig'in o'tkazildi. Endi ojiz bo'lsin yoki qaysi shaklda bo'lsin bu bir saylan bo'lindi endi. Bundan kimdir bo'lishini, bundan xizmatlarniki millatga, vatanimizga yaxshi bir xizmat qila olishiga tilakdoshmiz. Bu yana diqqat qilgan bir qancha nuqtalar bor. Sen so'msang men o'zimday. Xo'sh. Dünya Kurultayı'nınki bu qatimliq saylimi biri Dünya Kurultayı'nın rehberlik qatlamidagilarga qartilgan ba'zi jiddiy ayblashlar o'tirg'i chiqqan ve shu tufaylidan Dünya Kurultayı'nınki inovatga belgilik ta'sir etgan bir vaziyat elib berildi. Bundan keyin saylamninki o'zi bo'lish jarayonida Dünya Kurultayı nurg'ulg'an tehditlerini topshirib olganligini e'lon qildi. Bu medialarga chiqdi. Ba'zan
mevcut vekillerge kılınan tehditlerimi oturup çıktı. Bunun qanchiligi rost, qanchiligi yolg'on, qanchiligi rost yolg'on deganim qanchiligi hamda Xitoy tarafidan o'ttirg'i chiqarilgan, qanchiligi boshqa kuchlar tarafidan o'ttirg'i chiqarilgan uni bilmaymiz. Ammo nimalar bo'lmasin, dunyo qurultayidagi bu qatimqi saylami bir jiddiy holatda ilib berildi. Saylam o'tkazilgan mehmonxonami Bosniyaniki saqchi qismlari, alayda qismlari qo'g'digan holatda ayta jiddiy bir kayfiyatda ilib berilganligini xabar topdim. Ya'ni buningdan dunyo qurultayiniki Xitoyninki nazaridami ayta muhim bir tashkilot ekanligini ko'rishga bo'ldi. Endi bu qatimqi qurultayniki yaxshi o'tkazilish uchun muajiratdagi Uyg'ur xalqimi mayli tadqiqotchilar bo'lsin, mayli ziyolilar bo'lsin, kuchida ko'ngil bo'ldi. Mayli tanqidiy qarashlarni o'ttirib qo'ygan bo'lsin, menga o'xshash yoki qo'llab ijobiy qarashlarni o'ttirib qo'ygan bo'lsin, bu dunyo qurultayiga bo'lgan umidni ko'rsatdi, ishonchni ko'rsatdi. Agar bir tashkilotga bir tashkilotdan umid kutmasang yoki unga ishonch bog'lamasang, sen uni tanqidlamaysan. Shundaqmi? To'g'ri. Yani ijobiy jihatdan tanqidlamaysan yoki unga taklif fikrni berib yurmaysan. Shunga buningdan hamda dunyo qurultayiniki mayli bizning nazarimizda, Uyg'urlarning nazarida bo'lsin yoki Xitoyning nazarida bo'lsin, belgilik darajada ahamiyati borligini, roli borligini ko'ra olamiz. Shunga hamda menimcha bo'lganda dunyo qurultayi bu qatim tuzilma jihatdan islohot berishda, demokratiyani haqiqiy joriy qildirishda yaxshi natija ko'rsatmadi. Ammo nimalar bo'lmasin, bu qiyin mezgildan bir saylan bilan yoki bir qurultay bilan o'tgan bo'ldi. Shunga sen deb o'tgandek hamda bundan keyingi faoliyatlarga albatta utuq tilaymiz. Yangidan saylangan Turg'unjon Alloddin efendim bo'lsin yoki Ro'shan Abbos xonim bo'lsin, bularni tabriklaymiz va shundaqla bundan keyingi xizmatlarini kuzatamiz. Yangi kadrlar, yangi boshliqlar almashgandan keyin bularningki natijasi, xizmat unumi qanchalik bo'ladi? Konular bularga yo'l ko'rsatib yetakchilik qilamdi yoki bularni kontrol qilib olib boshqarib olamdi? Bular o'z oldiga yaxshi natijalarni qo'lga keltira olamdi yoki tajribasizligidan texmo chekinamdi? Bu texi noma'lum. Shunga hammaga Mollaning bismillahda baho berib o'tmay uni kuzatishimiz kerak endi. To'g'ri. Anda o'tib ketamdiq. Savollar bekchiq yig'ilib ketdi. No'manchi mushuk to'plasak. Tamam. Endi yana bir savol kelsak, Turkiyada Uyg'urlarni tutib turayotgan göçdarsning bayonoti. Ya'ni o'tganda mushaqinda bir nim bo'ldi. Ma'vu Mahmudjon deb bir oshxonachidan bir balani tutilib ketildi. Shu tutilib ketilgandan keyin bundan qarta bir yani Turkiyada bir gündem bo'ldi-da, neyse qiziq nuqtaga chiqdi bu. Aning keyin göçdarsniki bundan qarta bir bayonot berishga majbur bo'lib qoldi. Yani bu bayonotni siz menimcha o'qigan bo'lishingiz mumkin. Shundan qarta bir göz qarashingizni deb o'tamsiz. Ha. Bu Türkiye'de Uygurlarınki saqchilar tarafidan tuyuqsiz tutib ketilayotganligi, qaytarilish markazida tutib turilayotganligi bir haqiqat. Bu yillardan buyon davomlashib keldi, buni jiq tilga oldik. Endi bu qatimqi tutib ketish va uningga orqadan ko'ch idorasininki qaytargan inkosi mencha diqqatga sazovor. Çünkü tutulgan kişininki iddiasında koç idaresi xodimlarininki men öz razılığım bilan Xitoy qaytma degan hujjatga majburiy imzo qo'ydirishga qistig'anligi o'ttirg'i chiqdi.
Bununla arkadan Türkiye'ninki Göçmenler İdaresi İçki İşler Ministrliği qaraydı. Biz hazırgacha hech bir Uyg'urni Xitoyga qaytuvmidoq deb bayonot e'lon qildi. Bu xabarni Qaror gazeti, Türkiye'deki nüfuzluk gazetelerden Qaror gazeti e'lon qilgan. Koç İdaresi şununla qarta bu bayonotni e'lon qildi. Arkadan Qaror gazeti Koç İdaresi'ninki bayonotga qarshi texmi kuchlik bir xabar e'lon qildi. Uningda Zinnetgul Tursun'dan tatip 2018-19'da hazırgacha Koç İdaresi'ninki yoki Türkiye'ninki göçmenler organlarınınki bir qancha Uyg'urni Tojikiston orqali yoki boshqa uchinchi bir davlat orqali Xitoyga qaytarganligini ve texmi ko'p kishilarningki qaytarilgan bo'lish ehtimolligini advokatlarning ifodalari orqali paketli o'tirg'a qo'ydi. Shuning bilan bu masala bir kun tartibga kelgan bo'ldi. Endi menimcha Koç İdaresi'ninki bayonotininki amaliyotga uyg'un bo'lmasligini, amaliyotda Turkiyaninki ma'lum sonda Uyg'urlarni Xitoyga qaytarganligi uchinchi davlat orqali bo'lsa-mu isbotlangan, o'ttirg'a chiqqan bir ahvol edi. Shundoq bo'lishiga qaramay, hech bir Uyg'urni biz qaytarib boqmadik deyishiningki amaliyotga uyg'un bo'lmaganligini hisobga olmaganda Koç İdaresi'nin bayonotininki bir qancha nuqtadan ahamiyati bor. Bunun biri Türkiye hükümeti yenilan El Raid'in ensireydi. Yani Uygurlarını Xitoy qaytaryapti degan so'zni mediaga chiqishidan qo'rqdi. Demek biz hech bir Uygurni Xitoy qaytarmadik deyish orqali taratqularninki Uygurlar Xitoy qaytarilishga zo'rlandi degan xabarini rad qilmoqchi bo'ldi. Bu bizga medianinki taratqularning kuchininki yenilan muhim ekanligini ko'rsatdi. Masalalarni o'tirg'a qo'yishda nuqul ichki kanallar orqali bürokratlar emas, balki muxbirlar orqali avomga oshkorlashning nihoyatda muhimligini ko'rsatdi. Bu birinchi nuqta. İkinci bir nokta Türkiye'ninki hükümetininki yoki bürokrat organlarınınki resmi şekilde hiçbir Uygurni Xitoyga qaytarolmaydiganligini ko'rsatdi. Yoki bunda qaytarib boqmaganligini ko'rsatdi. Demak, bu chaqchi qaytarilganlar bo'lsin yoki qaytarish tahdidi silinganlar bo'lsin, hammasi yang ichida bo'layotgan davlatninki ma'lum apparatları, organlarınınki yoki siyosatchilarninki yoshirin qilayotgan savdosi ekanligini tushuntirdi. Yani resmi Türkiye devleti biz mandaq sebepler tüpeyilden mandaq kişilerini qaytardık yoki qaytarımız deydigan bir iradege ega emas. Bu noktani tushuntirdi. Hem qo'rqdi buningdan. Buningdan hech bo'lmaganda biz Türkiye hükümetininki yenilan resmi iradesi bilan bir kimni qaytaramaydiganligini yoki qaytarmaganligini ko'ralaymiz. Bu menimcha bizga nisbatan yenilan foydaliq vaziyat. Çünkü devlet, eğer biz devlet menfaati üçün bu qaytaryaptik desa deyalaydi. Lekin demiganligi bunun aksicha biz qaytarib boqmadik deb darhol taratqularninki inkosiga javob qaytarishning o'zi yenilan bizga nisbatan foydaliq bir vaziyatninki borligini ko'rsatdi. Endi boshqa qo'shib qo'ydigan yerlaringiz bormi? Bu masalaga hamda qo'shib qo'ydigan boshqa narsalar menimcha bek yo'q. Chunki bu vaqtdagi biz Türkiye'deki Uygurlarninki nima uchun tutildiganligi soqchilar tarafidan, Türkiye hükümetininki qanday muomala qilayotganligi qatorliq narsalarni biz jiq so'zlab ketdik menimcha. Biz To'g'ri. Oldin qatormi bunlarda tilga oldik. Ondan keyin shu Uyg'ur aplikasiyasini tilga oldik. Evet, bununki o'xshamagan sabablari bor. Ama Türkiye hükümeti
ko'pincha mayli haqiqiy sabab shumi yoki siyosiy g'araz bormi, biz uni birma bir ayıryamaymiz. Ammo siyosiy g'araz borligini gumon qilamiz. Chunki Turkiya bilan Xitoy o'rtasidagi munosabat bizni shundoq gumon qilishga qistaydi. Türkiye tutkan kişilerini asasen bexatarlikka bağlaydı. Bexatarlikka bağlanganligining o'zi hamda bu bizga nisbatan bir xatarlik signal. Mushu tutilgan kishining haqidami valiylikning chiqargan qarorida ommaviy bexatarlikka tahdid solganlik degandek iboralar bor. Yani bunun ma'nosi hamda Turkiyaning munosabatlik qonuni bo'yicha agar Xitoy tarafidan bizga zulm qilinmagan bir ahvol bo'lsaydi, bu kishi qayturilatdi degan gap davlatiga. Chunki davlat bexatarligi jamiyat amaliga tahdid yetkazgan ko'chmanlarni qaytarib o'tish qonunda bor. Ammo uni qayturisiz ziyonkashlikka uchraydigan bir davlatga qaytarish yana cheklangan xalqaro ahdnomalar tarafidan. Shuning uchun Turkiya bu xil ayıp bilen ayıplayan kişilerini Xitoyga qaytarolmaydi bevosita. Ama üçüncü bir davlatga chiqarib o'tish yo'lini tanlaydi. Mushu Mahmudjonga deyman. Mushu Mahmudjon. Mahmudjonninki haqida chiqarilgan qarordimi? Üçüncü bir davlatga chiqarib o'tish haqidagi gaplar bor ekan. Men qaror gazetiniki bu vaqtdagi xabardagi mushu naql qilgan İstanbul valiyligininki qarorini o'qisam. Demak, endi ahvol shu. Yana birisiga men bizim endi agarda mushundaq bir ahvolga uchragan ahvol ostida har vaqt qarindoshlarimizni mencha qo'rqmay mediaga chiqib so'zlashini so'raymiz hamda kimning boshiga kelib bilmaydi, bilolmaydi hamda. Mushu vaqa shuni isbotlaydi. Taratquga chiqishning nihoyatda muhimligi. Agar quzug'ining og'riqi bo'lmasa, tavuzishdan qo'rqma. Agar sen o'zingga Xitoy tarafidan menga bo'hton qilindi yoki Turkiya hukumati soqchilari meni bekadimika tutdi deb qarasang, uni yaqin yo'riqqa so'zlash emas, taratqularga so'zlash kerak, pokitlik. Bu qatimqi so'zlaganlarningki bir yaxshi yeri o kişinin kimligini çıkarıp turupçu, balası kimligini çıkarıp durup sözledi, ayalı oturuğa çıkıp sözledi. Şunu bilen bu gün tertipke geldi. Eğer ilgisiz alette aldın katım, elaki köçmenler idaresi de bizden urdu tillede de binasıyla çıktı. Biz mi kuman bilen kardık? Çünkü devletki karşı sen bir eyipleşini oturuğa koysan, fakir bilen koyuşun gerek de. Doğru. Bu mesela elaki biz mi onu kunterlikka eklenmeymiz. Ama bu qatim bunu pakit bilan oturup koyganlığı üçün bu kunterlikka ilerledi çünkü kimliki iniq, qayerdiliki iniq. Eğer kanunsuz cinayet ötküzgen bolsa Türkiye kanun boyunca cezalansın diyeleymiz. Kanunsuz bir iş kılmagan bolsa koyup birilsin diyeleymiz. Şundak koy. Doğru. Şuna iniq oturuğa koyuş meselini taratqularga çıkıştan korkmaslık gerek. Çünkü demokratik bir devlette taratqular kişilerinin hak hukukunu qoğdaştın ki muhim vasıtalardan biri. Çokumsuz hak hukukunuzunu ediliye arkalı qoğduşunuz şart emez. Bazıda ediliye çirikleşken buludu. Siyasi garaz arlaşkan buludu. Sakçılar ve sot sizin hak hukukunuzunu qoğdumaydı. Bundaki vakitlarda hakkaniyetçi muhbirler, vicdanı sağlam akbaratçılar hakikatini yakalaydı, oturup koydu. Şunun bilen cemaat fikrinin vicdanı, hakikatini, adaletini saklaydıgan birden bir kuralga aylanıp kaldı. Şuna taratqu demokratik cemiyetinin kemposu bulmaydıgan bir terkibi kısmı. Bundan paydalanış gerek. Şimdi bunu şunchalik to'xtalsak, inshaalloh Uyg'urlarni bundan keyingi bu yerda sog' salomat yashashini umid qilamiz hamda bir ish bo'lmay. Keyingi savolga kelsak, hamda Parijda chaqirilgan Uyg'ur
Yoshlar qurultiyi, ya'ni sekularizmdan talash tortishi. Bunga siz ham o'zingiz bevosita qatnashgan bo'ldingiz. Nima ish qilib keldinglar shu yerda? Hisob bering qani, anglayli. Biz o'sha oyninki 9'dan 15gacha 9-dan 15gacha Parijda Uyg'ur tadqiqot Yevropa Uyg'ur institutininki uyushtirishida ochilgan Uyg'ur yoshlarninki qurultayga qatnashib keldik. Jamiyatda qurultay degandan bagrak uchrashish yoki yig'ilish desak da ham to'g'ri bo'lishi mumkin deb o'ylayman, chunki qurultay degan so'zning o'zida bir siyosiy gavda yoki siyosiy bir qurilish o'rtaga chiqarish degandek ma'no chiqib qoldi ekan. Mening tushunchamda, balkim uni tashkillovchilar yoki boshqalar undaq o'ylamagandir. To'g'ri. Biz bu yig'inda asosli ilmiy muhokama yig'inlari bo'ldi. Bir ikki kun mustamlikachilik, ishg'oliyat haqida, mustamlikadan qutulish haqida, ishg'oliyatga qarshi turish haqida ilmiy muhokama yig'inlari qatnashdi. Undan boshqa 10ga yaqin maxsus muzokara yig'inlari bo'ldi. Uningda hamda shu davoni qanday qilib berish, undan keyin Xitoyga qarshi kuchlar bilan qanday hamkorlashish, masalan, men qatnashgan bir guruhda Tayvan, Hong Kong, undan keyin Tibet vakillari bordi. Shular bilan bu temalarda fikr almashtirdik. Oxirgi 2 kunda biz bir kunda mashrab faoliyati bo'ldi. Uyg'urlarninki an'anaviy mashrab faoliyatini Parijning shahar hukumatining binosida o'tkazdik. Yani sharoitni yer berishcha. O'shadagi Parijdagi Uyg'ur jamoati bilan ko'rishdik, ahvollashdik. Oxirida Parijninki bu yerlarini, simvollik yerlarini, muzeylar yoki Eiffel Munara degandek yo'qlik yerlarini sayohat qildik. Bu şekilde davom qildi. Bence umuman faoliyat nihoyatda yaxshi bo'ldi. Dunyoning qaysi joylaridan 70ga yaqin Uyg'ur yoshlar qatnashdi. Bizlar ularga nisbatan ham biroz cho'q hisoblangan ekanmiz. O'ttiruvchi bolalarning yoshi 22-23 atrofida. Bolalarningki umuman sapasi nihoyatda yuqori, talantli, til jihatdan yani İngiliz dili ve üstürvatkan devletten tilleri de nayt ravan sözleydi. Hazırki dünyanınki en aldıdaki meseleler, karaşlar ve gün tertipleri karta nayt düşüncesi var. Düşüncesi var, karışı var. Müştak yaşlarken olabilen toğuşkanlıkımdan nayt kursam buldum. Faaliyet şu. Mesela bu yerdeki bunu mesela seküler değişinin sebebi neydi o sizce? Bu faaliyet jarayonida biz endi faaliyet bilan bo'lib ketdik-da. Kun tartib zich o'rlashtirilgan bo'lgan. Bu turlarda seküler degan so'z to'g'risida sekulyar yoshlar deganninki nimaligi to'g'risida dinsiz deb qarilib tamdi buni mesela. Munozara qizib ketibdi. Undan keyin nima Erkin Asiy radiosidagilar bunga dindan xoli deb izohat berib qo'ygandan keyin bunun haqida bu har xil fikrlar o'tirib chiqibdi. Tashkillovchi tarafninki bizga tunji kuni bergan tushuntirishida Dilnur Rayhon xonim bu seküler yoshlar deganda hamda diniy muhitda o'sib cho'ng bo'lmagan dunyoning har qaysi joylaridagi Uyg'ur yoshlarni faqat Uyg'urlarning manfaati uchun, milliy manfaati uchun bir araya yig'ib shunday qilib o'zaro tanishish, uchrashish fursati yaratib berish degandek shaklda tushundirdi. Men pek esimda qolmadi hamda anaqa u gaplar. Ammo keyin anaqa Yevropa Uyg'ur institutininki o'ziniki organ saytisida bu to'g'risida bergan tushunchasi
Ben degan bu şekilde. Şu şekilde tushuncha berganligini, ammo kishilarniki bu xil rasmiy tushuntirishga parvo qilmay o'z oldiga qatnashgan bolalar yoki dinsiz yoki bo'lmasa dinsizlikni targ'ib qiladigan bir yig'ilish qurultoy degan shaklda hatto tushunib olganligi degandek shakl tushunib olganligini o'tirib qo'yib o'ziniki fikrini yezibdi. Tashkillovchi tarafniki bu vaqtga qarashi shu hamda. Ammo men bu yerda agar sen vaqt bersang sekularizmniki nimaligi haqida o yig'inga bog'lamay turib o'z oldimga ozroq tushuncha bergim bor. Qısqa bəsək bo'ldi. Asli o müştaq bir nim qıldıgan aldığımızga o'ylashyapmizga müştaq siyosiy terminlarga aloqador bir narsalarni ishlaylik deb. Oldinda bitib qoldik inshaalloh. Bu bo'lib qolar nimimiz qurib biz yetgan vaqtida. Mencha azroq tushuntirib o'taylikmi? Bo'ldi. Albatta bunu o gapni har bir terimni siyosiy terimni siyaset okugan bir düşündürüş gerekiyor. Ben siyaset Hep okuyorum. parayım. Şunu da etme şu. Bu albatta sekularizm degan bu ixtilofli uning ustiga ichiga bakchaq mazmun kiradigan bir hukm. Buni kishi qilib ham tushuntirib olmaydi. Yoqitmi yetmaydi. Faqat bu yerda sekularizmningki nima ekanligi haqida ozroq tushuncha bersam deymiz. Sekularizmdan qisqacha bundoq qilib aytganda siyosiy jihatdan davlat bilan dinni ayirib o'tish degan gap. Ya'ni davlatni diniy prinsiplar asosida idora qilmaslik, davlatni aqliy va insoniy prinsiplar yoki fikrlar, tushunchalar asosida idora qilish degan gap. Buningki kelib chiqishidagi sabab o'rta asrda Yevropada jamiyatni, davlatni chirkovlar idora qiladi. Osmanlı'nı elib aytsak, Osmanlı'dami Turkiya Cumhuriyeti qurilishidan burun shariat bo'yicha idora qiladi. Albatta Osmanlı bir shariat davlati, islom davlati bu munozara qilishga tegishli bir tema. Chunki rasmiy shaklda bir diniy davlat emasdi deydiganlar bor yoki shundoq davlat deydiganlar bor. Bu boshqa bir tema. Ammo nima bilan bo'lmasin, Osmanlı imperiyasi yoki Osmanlı xalifaligi shariatning hukmlari bo'yicha idora qilinadi ma'lum darajada. Endi Türkiye Cumhuriyeti qurilgandan keyin bu xil shariat muassasalari amaldan qoldirildi. Masalan, Shayxulislam diniy raislik amaldan qoldirildi. Fatva komitetlari amaldan qoldirildi. Buning o'rniga bugungi madaniy qonun deydigan qonunlar dastlabda G'arbdan, Fransiya, Italiyaniki qonunlardan tarjima qilinish orqali keyincha Turkiyaniki yetarlik qonunshunoslari, professorlari, tadqiqotchilari yetishgandan keyin ondan Türkiye parlamenti orqali o'zi tarjima, o'zi tuzib chiqadigan holga keldi. Ya'ni bugun oddiy qilib aytsak, masalan, İran bir diniy davlat, sekular davlat emas, ammo Turkiya bir sekular davlat, diniy davlat emas. Ya'ni davlatning beshida bir diniy ulamo yoki shayx yoki pop kim bo'lsa biri bo'lsa va u shu dinninki nizomlari bo'yicha idora qilinsa, u davlatni diniy davlat deymiz. Undaq bo'lmay odatdagi diniy jamiyatga tava bo'lmagan kishi chiqib idora qiladigan davlatni dinning prinsiplari bo'yicha emas, balki insoniy deb turaylik, muqaddas tekstlarga tayanmay turib insonlarning aqli parasti bilan boshqurma degan davlatni sekular davlat deymiz.
Ama sekuler devletdeki adamlarınki qaysı dinni tanlaşı o şəxsinin erkinligi. Şuna sekuler devlet deganning ma'nosi dinsiz devlet yani o devletdeki kişiler dinga itiqad qilmaydi degan ma'noni bildirmaydi. O yerda Müslüman bo'lishi mumkin, Hristiyan bo'lishi mumkin, Yahudi, ateist, agnostik, har xil e'tiqoddagilar bo'lishi mumkin. Davlat bularning e'tiqodiga aralashmaydi. Hamda sekular bilan laikning o'rtasida ozroq farq bor. Laik davlat Turkiyaga o'xshash dinni siyosatdan ayiradi, lekin dinni o'z mayliga qo'yib etmay, din ishlari idorasi orqali boshqaradi, imomlarni tayinlaydi, maosh beradi, tabliğlarni bekitib beradi. Shu bo'yicha dinninki jamiyatga ziyonliq bo'lmagan shaklda davom qilishi va taraqqiy qilishini kapolatga ega qiladi. Hamda sekular davlat bo'lsa, Amerikaga o'xshash din bilan davlatni ayirgan bilan, ammo dinning ishiga aralashmaydi. Kishilar cherkov salamdi, butxona salamdi, masjid salamdi, o'zining ishi. Qonunga bo'ysungan holatda nima qilsa bo'ladi, yana dinni tartibga solmaydi, bosh qo'ymaydi, hech bir imomga yoki popga maosh bermaydi. Farq sekular bilan laik o'rtasida mundaq bir farq bor. Balkim ba'zi yerlarda ayirmasligi mumkin. Biz o'qigan vaqtda shundoq farqlantirgandik. Cho'ng jihatdan o'xshashga, kichik jihatdan mushtaq bir farq bor. Xo'sh. Tamam, shunchalik bo'lsin hamsa. Keyinchi buning qarta ayrim bir program qilamiz, Xudoyim buyursa. Endi o'zimizning masalasini tikib xalqaro masalalarga qaraylik. İşte qilaylik. Avstraliyaning boshchiligida 15 davlat Uyg'urlar haqida birlashma bayonot e'lon qilgan bo'ldi 22-yilda. Buning qarta hamda masalan Uyg'urlarninki yoki Tibetlarninki qolgancha tutilish degandek tutilganlarninki qo'yib berilishiga aloqador bir bayonot ekan bu. Buningki hamda masalan Avustraliyam debdi masalan biz xohlagan chaqda tijorat qilamiz, xohlagan chaqda hamkorlik qilamiz, xohlagan chaqda bizning prinsiplarimizga uymagan chaqda to'g'ri kelmagan vaqtda buning qarshi turamiz deb masalan debdi buningga. Bunun qarta bir tushanchangizni beramsiz. Bundan keyin masalan bundan mashiqning yoqi Xitoyning lobbichiligimi nihoyatda ish beryapti. Shuni qarta yana shu Yevropa davlatlari degandek bunun qarshi bir bayonot berib turyapti. Angliya sirtida. Shu bu qadamgi bayonotga imzo qo'yganlar ichida Angliyami bor? Xo'sh. 15 davlat BDT'ninki umumiy yig'inda qanchinchi nomerliq debdi onu tutib bo'lmadim. Shuningda birlashma bayonot e'lon qildi 22-yilda. Endi bu yeni bir ish emas. Hozirgacha shu 2021 deyman. 2021 9-oymi? Michel Bachelet BDT Kişilik hukuk işxanasındaki başlığı en ahirki hizmet saatlerinde Uygurlarga ait dokulatını ilan kılgandan keyin bu dokulatını muzakerege koyuş için BDT'da garip devletleri Amerika, Angliya, Avrupa'nın asas kılgan devletler hazırgacha az degende 3-4 katım bunu kun tertipga ekep buldu. Ama davamlı Xitoy tarafınınki sani besip ketib, bu dokulat hozirgacha muzokarga qo'yilmay keldi. Bu bir BDT nuqtasidan, kishilik huquq nuqtasidan insoniyatninki insoniylik va axloqiy nuqtasidan bir setchilik. Xitoydagi bir davlatning muttahamligi tufaylidan uninki qilgan jinoyatlari haqidagi bir dokumentning muzokaraga qo'yilmasligi bu BDT'dagi jiddiy masalalardan biri. Albatta BDT'da shunday qurilmalik nuqtalar bor hamda. Ba'zi davlatlar muttahamlik qilib, ba'zi masalalarni qasddan kun tartibga keltirib qo'ymaydi.
hem muşxildagi xatlarmi hozirgacha bu az deganda 3-chi xatim bu deyman. Balkim 4 isim yo'q sanab bo'lolmadim. Shundoq birlashma xatlar e'lon qilindi. Har qatim g'arb davlatlari bir birlashma xat e'lon qiladi. Xitoyning kishilik huquq vaziyatini ayblab, Uyg'urlarning, Tibetlarning haqlarini tilga olib, Xitoy yoki Xitoyni qo'llaydigan ma'lum bir davlat unga qarshi yana bir birlashma xat e'lon qiladi. Ammo son jihatdan ular eshib ketadi. Menimcha bu xil xatlar ichida bu qatimqisi bizni qo'llab bayonot e'lon qilganlarning soni eng oz bo'lgan bir xat. Chunki bu qatim 15 ga tushib qoldi. Bu Uyg'urlarningki xalqarodagi da'vosi yoki ovoziningki tuvallayotganligining bir ifodasi. Qaragan bo'lsang balkim Freedom House, erkinlik uyi deb Amerikada bir tashkilot bor, dunyoning kishilik huquq masalalarini baholaydigan. Bu teşkilatның bu yıllık dokladidimi Uyg'urlar meselesi yok. Uyg'ur yoki Şinjan degan gap tilga olinmagan. Tibet bor, Hong Kong bor, bizni tilga olmagan. Bu meseleni biz do'stlar bilan deyishdik. Yani bu mu bir chekinish? Andaki mushu bayonotni e'lon qilganda yaxshi-da, hech bo'lmasa bizni kun tartibga elib keldi. Ammo 15 davlat. Burun bu 20 necha, 40 necha, hatta en yuqori bo'lganda 50 nechaga chiqib baqdi bilishimcha. To'g'ri. 2022'lerde. Ama Xitoyniki 70'den eşip ketdi. İmza qo'ygan davlatlar. Shunga bu qadimki bayonotningki e'lon qilinishi ahamiyatli. Ammo son ozlab ketganligi bizningki masalamizningki barabar kun tartibdan tushayotganligining bir ifodasi. Bu biz uchun yaxshilikning bisharati emas. Ondan keyin endi bu xil bayonotlarningki kun tartibga kelishdan boshqa ahamiyati yo'q. Qarasang Avustraliya bu bayonotni o'tirib qo'ygandan keyin Xitoy Avstraliyani qattiq bombardimon qildi til bilan. Senda sistemlik irqiy qirg'inchilik va sen yerlik xalqlarni qirib tashlagan, sen o'zing mustamlikchi, sen o'zing irqiy qirg'inchi, shuni biz haqida gap qilish haqqing yo'q deb Avstraliyaniki o'tmishdagi jinoyatlarining hammani yuziga soladi. Hatto bizdeki irqiy qirg'inchilik yoki bizdagi kishilik huquq daftarchiliklarni tilga olasizlar, unda bo'lsa Falastindikichi deb Falastinni qo'llandi buning uchunchi. Xo'sh. Chunki Falastindagi qatlam yoki Falastindagi Isroiliyaninki o'tkazgan jinoyatlarini g'arb davlatlari kuchli ayblayolmadi. Çünkü İsrail'e bilan ittifoqdosh bo'lganligi va boshqa manfaatlar tufaylidan. Bunday ahvolda Xitoyninki bu g'arb davlatlarini ikki yuzlamalik bilan ayblashi va Xitoyninki chapini ko'taradigan Osiyo, Afrikadagi O'rta Sharqdagi nurg'un davlatlarninki qo'llashiga erishishi turganligi. Bunday ahvolda bu bir so'z o'yiniga aylanib qoldi-da. Bu söz oynadan biz erişilen birden bir menfaat hem de meselemizden unutulup kalmayı gün tertipçilişi, gizet jurnallara çıkış. Ama mahiyetlik bir narsa bağımlıysan yok. Absürt. Ondaqda uning mushijik to'xtalamni qo'shib qo'ydigan. Benim qo'shilgan narsam yok çünkü bu ancha pek yeni bir narsa emas. Xo'sh, endi Angliyaniki yangi hukumatning Uyg'ur qirg'inchiligini e'tirof qilishning va'dasi yeni bo'lganligi. Anaga imzo qo'yibdi ekan, nima degani bo'pti bu hamda. İngilizlarning qo'lliqi bu. Aldınki konservatif hükümetmi Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini izchil inkor qilib emas, e'tirof qilmay keldi. Sotqa e'tirof qilish, Angliya yerlik sotiga e'tirof qilish huquqi berish qonuniga qarshilik qildi. O'zi hukumat sifatida e'tirof qilishni rad qildi. Buni xalqaro bir sot hukm qilish kerak.
irqiy qirg'inchilikqa bekitish xalqaro sudniki ishi deb turib oldi. Burunqi konservativ partiyaniki bayonlari. Va shundoq qilib, gerçi Angliyaniki parlamentniki palatasi Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini e'tirof qilgan bo'lsa-mu, tuvan bir muqomda, ammo hukumat izchil rad qilib kelgan, xohlamagan. Endi Emgek partiyasi bo'lsa, bular taxtga chiqishning oldida biz Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini e'tirof qilamiz degan. Ammo hokimiyatga chiqishning oldida, saylamninki oldi keynida mushu yoqda sen so'dingmi yoki men ayrim bir programmada dedimmi, mush to'g'rida so'ralgan savolga men shu vaqtdami ko'ramiz degan. Chunki hokimiyatga chiqqandan keyin qarashlar o'zgardi. Shunga Xitoy bilan bo'lgan munosabatni, savdoni o'ylashib, yana o'lishi mumkin deganimdek chiqdi. O'tgan hafta Angliyaniki yeni tashqi ishlar ministri David Lammy işte deyman. Bu Xitoyga berishning oldida buni kun tartibda yo'qligini o'tirib qo'ydi. Ya'ni Emgek partiyasi hokimiyatga chiqqandan keyin Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini e'tirof qilish va'dasidan yangan bo'ldi. Shunga siyosiy partiyalarningki saylamdagi so'zlariga parvo qilmaslik kerak. Agar saylamda shundoq va'da bergan bo'lsa, ma'lum bir siyosiy partiya uni kuzatish kerak. Kuchimiz yetsa, uningga qarata lobbichilik faoliyatlari orqali besimni kuchaytirib, shu va'dasini amalga oshirishga qistash kerak. Qarasam bizningki Dünya Qurultayidagi London ishxonasiniki mas'uli deyman, Rahima Mahmudma. Rahima Mahmud xonim bu deyman. Biraylan buni ayblab Rahima Mahmud xonim Emgek partiyasiniki bu siyosatini ayblabdi. Hemençi buni demokratik davlat bo'lgandan Angliya, Yevropadagi, Amerikadagi Uyg'ur tashkilotlari qattiq ayblashi ve Emgek Partisi'ni va'dasida turishni qisitish kerak. Agar buni qilmasak, nuqul insof bilan buni e'tirof qilishi notayin. Chunki davlatning beshiga chiqishning oldida bayoq ham hokimiyatni elish, siyosiy mavjud partiyani o'rish. Ammo hokimiyatga chiqqandan keyin bayoq ham huquqni saqlab qolish, davlatni qo'l tutib turish. Buning uchun pul kerak. Bunun için münasebet gerek. Şuna öydeki hesap bazağı masken yaptı degende kişi buldu. Hatta Angliya bu cihette Uygur irqiy qirg'inchiligini e'tirof qilish u yoqda tursin. Majburiy emgak masalasida hatta Uygur majburiy emgakiga chetishlik mollarni Angliyaga kirishdimi to'smay sotlashib yurayotgan bir davlat. Yani pozisiyasi nachar Angliyaning. Ne qilamiz endi? Buni o'shinchik to'xtalaydi. Yana bir keyingi bir savol. Endi Kanadaning ko'chmanlarni qisqartish plani. Endi mushu Uyg'urlarningki diasporadan qiziqayotgan qiziq temadan birisi shu 10 ming Uyg'urlarning Kanadaga ketishi masalan. O'sha har qitim shu ishlar ching'i chiqqan yerga kelgan chog'da bizga chetlab qolgan bir ishlar. Halimiz yo'q millatda biz. Halimiz yo'q. Hamma ish bizga kelganda qamlashmaydi. Davlat qurilaydiganda haq o'lab qoladigan ketaydigan chog' siyosat o'zgarib qoldigan. Endi to'rt Uyg'urni muloqot qilib qo'ygandan keyin ko'chman qisqartirish kelib qolibdi. Buniki Uyg'urlar qancha ta'sir bo'ladi degandek shunaqa chiqish xosati bir to'xtalib o'tamiz. Sen degandek, sen, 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 Kanada bosh ministri Trudeau 2017 yilda 2017 yilda
Şu 2025'ten başlap 2027'gacha 2 yil ko'chmanlarni qisqartirganligini e'lon qildi. Ee, Kanada hozir yiliga 500 ming ko'chman elish plani bo'yicha ketayotgan bir davlat. Endi bu bo'yicha bo'lganda bu 21% qisqartirdi ekan. Ben BBC'ninki xabardan olgan uchurimga qaraganda. Hı hı. 21% qisqarsa hozirgi 500 mingdan 390 mingga to'laydi ekan bu. Hatta 2027'nin oxiriga borganda buni 360 minglarga tushirmoqchi ekan. Demek endi Kanada ko'chmanlarga nisbatan burunqidek uchuq qo'lini ochmaydi ekan. Kanada'daki bir Elrain tekshirishning e'lon qilishdimi 77-yildan bu yanqi eng yuqori pallada kishilar ko'chmanlarni xohlamaydiganligini bildiribdi. Ya'ni Kanadaga ko'chmanlar bir jiq kelib ketdi deb qaraydiganlar 77'den bu yanqi eng yuqori sonni egilibdi. Şuna baş minister biz Kanada iqtisodini ma'lum ehtiyojni qamdug'idek holga keltirib bo'g'icha nüfus eshishini to'xtatmoqchi degan so'zni qildi. Demak endi Kanadadagi ish qurilishi yoki iqtisodiy jihatdagi masalani muayyan seviyaga yetkazish uchun sirtdan ko'chman olishni qisqartmoqchi ekan. Hamda buningki Uyg'urlarninki Kanadaga kelishiga nisbatan ta'siri bo'lamdi yoki bo'lsa qandoq bo'ldi desang, endi bu konkret bir narsa deyolmayman. Chunki Kanadaninki Uyg'urlar oladigan plani davlat igidorligidagi, davlat yo'l qo'ygan insonparvarlik turidagi ko'chman qabul qilish. Ya'ni bizni iqtidorliq xizmatchi, ishchi sifatida yoki oila jamlash deganga o'xshash, boshqa turda emas, insonparvarlik yordami nuqtasidan qabul qiladi emasmi? Xo'sh. Kanadaninki hamda bu xil sonda qabul qiladigan odami bilishimcha yiliga 25 ming 30 ming atrofida. Ya'ni biz şu mesela biz 3 yılda Kanada'ya bardık desek 10 bin Uygur. Bu 10 bin adam şu Kanada'ya yılda ilinadigan 25 bin 30 bin adamninki işçide buldu Ondan degan biri. gap. Ne? Şuna hem de Kanada'nın bu kıskartışı hem de şu insanperverlik türdekilerini öz içine almamdı. Bunu bilmeyimiz. Ama bazı bir işaretlerden qaraganda belgelik ta'sir ko'rsatishi mumkin. Masalan, burun ailesinden bireylen asaslık iltimas qiluvchi Xitoy vatandaşı bo'lsa, qolganlar turk yoki boshqa vatandosh bo'lsa-mu bo'laveradi degan ifodalar botdi bayonlar. Ammo hozir endi shundoq bo'lib qolsa-mu biroz ta'sirga uchrashi mumkin degandek gap so'zlar chiqyapti. Bu so'zlar yaqinqi bir necha kundan buyon mening atrofimdagi yoki shu Kanadaga ketishni iltimos qiluvchilarning ichidagi shundoq ahvoldagilarningki biroz kayfini uchirayotganligidan xabarim bor. Shunga hamda bir davlatninki ko'chmanlarni qisqartirish siyosati ma'lum darajada shu turniki hamma sohasiga ta'sir ko'rsatishi mumkin. Ama konkret qilib bir narsa bilmaymiz. Michel yana bir shunga aloqador hamda vakroq mencha ko'rmalarimiz bunun qiziqtirmoqchi azroq bir aniq bir savol so'rag'im kelib qoldi. Endi hozir nima masalan Mehmet To'xtayev pandemiyani o'tganda bir chiqarib qo'ygan bir narsa bor-da. Masalan, birsiniki mushta bir muloqot qatnashganligi va bu yerda Türk vatandaşlığı tizimlatganligi chiqmaganligi. Bunun bu sababli buningki ketanmaydiganligi bir adamniki hamda hissiyat hamda o'ziniki tushunchasi ya bir aniq javob yo'qda hamda ya olmaymiz olamiz deganda. Bunun bir o'zining o'ylagan narsani yezib qo'ygan narsani ham chaplab chiqarib qo'yibdi. Aslida buning qarta bir hukumatdan aniqroq savol so'rab yoki buning qarta bir lobbichilik harakati
berishi kerak emasmi deyapman. Bunda bo'lgan taqdirda bunda ahvol bor deyishni o'rniga buniki chiqarib qo'ygandan keyin bu yerda tizimda o'tgan nurg'un odam bo'lgandan keyin bularning kayfiyati yoki nimasi har jihatdan tushdi deb qarayman. Aslida bularga bir umid berish kerak ham deb qarayman. Chunki biz umidga muhtoj emasmi? Menimcha bu to'g'ri sizning qarashingizga qo'shilaman. U yerda bireylarninki mush tufaylidan rad qilinganlik yoki rad qilinish ehtimolligi borligi haqidagi qarashini yetkazibdi va u qarashni nimaga chiqaribdi. Va shuning asosan shunday bo'lish ehtimolligi bor ekan, shunga kononlarda sam bo'lsin demakchi bo'pti. Shundaqmi? Xo'sh. Ammo men sening fikringga qo'shilaman. Agar shunday bir ahvol bo'lsa, meningcha rasmiy hukumat bilan aloqalashib, ko'chmanlar idorasi yoki ministerlik bilan bu xil ahvol haqida aniq bir javob elib, undan keyin uni o'rtoqlashish yoki agar imkon bo'lsa, hamda hozir Kanadaning ko'chmanlar muhitini tushunmaymiz-da hozir. Biz Mayada turib, hamda u yerdagi atmosfera qandoq hamda-chu uni bilmaymiz. Agar u yerda mumkin bo'lgan ahvolda bo'lsa, bunga qarta texmo lobbichilik qilish orqali ham Turkiyadagi Uyg'urlarningki hozirgacha hamda bu yerda yashayotgan eng kechikkanda 2013dan keyin 2016dan keyin 17dan keyin Uyg'ur kelmadi asosan. 17ni hisoblaganda hozir hamda 7 yil bo'ldi. 7 yil deganda hamda ba'zi insonlarning vatandaşlığı chiqadi, ba'zilar iltimos qilib rad qilinadi. O rad qilinishning sababi ba'zi Xitoyning besim bilan bo'ldi, ba'zi Turkiya hukumatiningki xohlamaslik bilan bo'ldi, turli sabablardan bo'ldi. Bundaq ahvolda hamda bu yerda 7 yilgacha bir insonning hamda tamoman hech qanday bir rasmiyatsiz yashay olishi mumkin emas. Shunga hamda bu xil ahvolni tushuntirish sen degandek va shu orqali bu itilgan yoki itilish ehtimollari bo'lgan yo'llarni texmo ichish imkon bor. Ko'p kishilarningki bu programmadan foydalanishi uchun yo'l ichish texmo muhim deb o'ylayman albatta. Endi inshaalloh ketishni o'ylashayotgan xo'sh. Ammo bu yerda shu hozirgacha mayli har xil gaplar chiqqan bo'lsin-mu, lekin bir Uyg'ur bog'ini yo'q Kanadagacha. To'g'ri. Shu oldi bilan bir turkum kishilar borsa, undan keyin biz amaliy ahvol qarab, undan keyin gap qilsak manchga chiqmaymiz deb o'ylayman. Chunki hozir u bor ekan, bu bor ekan, u bormaydi ekan, bu bormaydi ekan degan bilan bağı adam yo'q dechichu. Aslida Kanada hukumati bu planni bu yilning 5dan boshlab ijro qiladigan bo'lgan, 5-oyda tunji turkumda Uyg'urlar ketadigan bo'lgan. Ammo yilning oxiriga kelib bo'ldik. Aniqki hukumatningki bu vaqtga irodasimi unchola qizg'in emas, kuchli emas yoki. Ya'ni mangmas bo'lsag'udek menayotgan bir ahvol bor hamda. Shunga yana oldi bilan bir turkum kishilarningki bag'ini ko'rish mencha texmo muhim hamda. Endi mayli. Qarab baqaylik qani. Xitoyniki mau 12-yillar, ya'ni oltin qapni shundaqda kelib oldi. Nimaninki dushanba kuni mau Tayvanga bo'lgan umumyuzlik bir nimani manveri bag'anligi haqida bir xabar chiqdi hamda. Buni so'zlab kelyapmiz Tayvan bilan Xitoyning munosabati bu degandek. Bu har qatim olaman deydi, nim qildi, qo'rqitib qo'ydi, ketadi degandek. Bu Xitoy zot nima saqlayapti hozir? Xitoylar Tayvanning atrofida to'xtamay manevr qilish orqali asosliqi
aniq maqsadimi da'vatidir. Ya'ni Tayvan bölgünçülüğüge qarshi taqobil turish uchun yoki Tayvandagi bölgünçülərə ogohlantirish berish uchun bu ishni qilyapmiz deb kelganlik. Ya'ni yumsho'gan bir ahvol yo'q. Aniq Tayvanni Xitoyga taslim bo'lishga zo'rlayotdi. Endi bu qatimqi manevrga kelsak, bu qatim Xitoy Tayvanning atrofida Birlashma Xanjar 2024B nomli manevrni ilib bordi. Aslida bu manevrninki A qismi 5-oyda ilib berilgan. 2024ninki 5'ida xabaringda Tayvanda prezident sayılım bo'ldi. Prezident sayılımida navbatdagi partiyaninki nomzodi, yana burunqi Tsai Ing-wenning partiyasiningki yangi nomzodi Lai Ching-demi? Lai Ching-demi, Lan Ching-demi o'qiyoqliqi ismni qolmadi. Bu saylanib chiqdi. Bu saylangandan keyin bular Tayvanni mustaqillikka yetaklaydigan partiya hamda. Ammo ularmu yana Xitoy bilan bo'lgan munosabatni pek buzib olmaslikni tashabbus qildi. Lai Ching-de hokimiyatga kelgandan keyin birinchi qatimliq manevrni o'tkazgan. Birlashma Xanjar 2024 A degan namoyish etdi va manevrni o'tkazgan. Va shu vaqtda buni yangi hukumatga besim qilish uchun va uni qo'rqitish uchun elib borgan. Tayvanning yangi prezidenti Xitoy tarafini suhbatlashishga chaqiryapti. Ammo Xitoy taraf uni egilik huquqini e'tirof qildi. Tayvan taraf deydi, Tayvanga qarta sening egilik huquqing yo'q. Tayvan mustaqil bir davlat, Tayvanninki igidorligiga Tayvan xalqi qaror berdi. Shunga suhbatlashayli, yarashayli, urushmayli. Ammo mening egilik huquqimni e'tirof qil deydi Tayvan tarafchi. Xo'sh. Xitoy buni rad qiladi. Yo'q, sen meningki qo'l ostimda. Sen mening qo'l ostimda ekanligimni e'tirof qilsang, undan keyin qolgan ishni desak bo'ldi deydi. Bu shaklda Tayvanga qarta ig'vogarchilikni to'xtamay elib beryapti Xitoy taraf. Asosli maqsad shu Tayvanni taslim qildirish. Bosh qo'shib qo'ygan bormi? Yo'q. O'tib ketsak bo'ldi. O'tib ketaylikmiz. Bu vaqtda nima qildik? Bir qancha qatim nima Programma qildik. Qilamiz yana. Yana qilamiz Tayvan to'g'risida. Bu tugamaydi bu Tayvan masalasi. Xitoy O'rta Osiyo hamkorlik munbiri. Mush 26-yilda nimaning Beijingdan bergan telegrammasida qilinishi shu bizning vatanimizda shu nimaninki Xitoy bilan O'rta Osiyo hamkorlik munbiri ochilibdi. Buningki bizning vatanda emas. Yinchuanda. Ningshada. Ningshada. Ningshada deyman. Ningshada deb berilibdi, to'g'ri. Ningshada bo'pti. Bunun qartaman nimalar so'zlandi. Bundan keyin bulardagi taraqqiy qandayroq bo'lishi mumkin? Qanchalik mablag' selinishi mumkin? Bunun qarta bir ko'z qarashingizni topamiz. Yinchuanda Xitoy O'rta Osiyo hamkorlik munbirininki yig'ini bo'ldi. Bu yig'inda asosliqanda yig'in deb ketdi, munbar. Bu 2011'den başlap ötközülgen bir munbar. Hazır 11. qatimliqda ötkazdi. Çünkü arada koronavirus tüpeyilden bir qancha yil ötkazilmedi emasmi? Xo'sh. Shunga aloqa bu aradan gerçi 14 yildagi vaqt o'tgan bo'lsa-mu, 13 yil, lekin 11. qatimliqqa ötkazildi. Yani bu asosli shu Xitoy bilan O'rta Osiyo davlatlarininki iqtisod, savdo hamkorligini kuchaytirishni asos qilgan bir yig'in. O'tgan yildan boshlab Xitoy O'rta Osiyo boshliqlar mexanizmi yo'lga qo'yildi.
bu to'g'riliq biz oldingi oldingi sonlarda so'zlashdikmi esimda yo'q, ammo Uyg'ur tadqiqot markazininki YouTube kanalidagi vaqtimda Ilshod Hasan akamiz bilan suhbat ilib borgan maxsus. Mao hamda u boshliqlar saviyasida emas, ammo boshqa sohalarda tadqiqotchilar, savdogarlar, tijoratchilar qatorliq kishilarninki bir yerga yig'ilib o'tkazadigan bir munbar. Bu munbar bu yil Xitoyninki Ningxia o'lkasininki Jinchuan shahrida o'tkazildi 26-yilda. Asosliqi mening diqqatimni tortqani shu 11 milliard juanlik to'xtam imzolanibdi. 35 hamkorlik turi bo'yicha imzolar etilibdi. Ya'ni Ningxia bilan O'rta Osiyo davlatlarininki munosabatimi borgan sari kuchayib o'tibdi. Qozog'iston Ningxianinki eng cho'ng savdo sheriki ekan. Nima setib oldi o'qimadim. Undaqda bunun müşinlik to'xtalaylik mencha. Yana 2-3 savol bor. Vaqtimiz yetmasligi mumkin. Bu aslida bundan ham qistirib qo'ygandim men aslida muhim tema emas. Endi O'rta Sharq o'tib ketaylikmi? Keldik O'rta Sharq. O'rta Sharqqa keldik. Nima Hamasning yana bir yangi rahbari Yahya Sinvarni o'ldirildi. 27-yilda. 18-yilda. 18-yilda. Ben Avrupa'daki vakitte öldürüldü o deydi. Şundan mı ya? Tamam ben hata yaptım. Hiç kısı yok ha. Bunun öldürüldü hem de hazır bula devatuda bundan ki saylangan yeni rehberlerini hem de iniq demeymiz. İlan kılmayımız degendek bir nezik köydüm o deymi haberini. Bundan keyin iliq uçqaşlar iliq rehberini saylagan keyin oturuğa çıkmaydiganligini tepdi. Hem de bu hazır İsrail'ninki mesela ötkende Mao Hamas'ın hücumu değil mi? Hamas'ın hücumu ne mesela? Naitelike nimqoğan, fuqanmay qalğan dep qaralğanımdı. Hazır mesela niminin ma Allah Partiyasının bolsun, nimi çaqırğı bilen partlatqa iş bolsun. Mesela Hamas'ın rəhbərlərini öldürüb etken iş bolsun. Hem de bu yerdə İsrail'ninki yeni bir taraftan nait küçük ekenligini körüp duruyoruz hem de. Bunun dinkinki işler siz qandağıraq bola. Yani bunun dinkin yani İsrail'ninki muş şekilde etmeyen olsam da İsrail'nin hakikaten undaqlıqı yanılam acizada çıkıp qalmağanlığını yanılam küçük ekenligini bildirip durdu bu. Şunu qarda bir tushunchamizni deb baqamiz. Aldı bilen Yahya Sinvar'ın ölümü hakkında azırak toxtalaylı mence. Yahya Sinvar Hamas'ın aslida harbiy rahbariydi. Bunu xalqaro munosabatga qiziqadigan taratqulardan ancha-muncha xabar turadigan kishilar biladi. 5-oyda yana bir qancha oy burun Hamas'daki siyasi rahbari nimete aldım. Siyasi rahbari İsmail Haniye. İsmail Haniye İran'da kastlab öldürülgenden keyin İsrailya casuslar tarafidan yoki İsrailyaning atqon bombasi tarafidan öldürülgenden keyin Yahya Sinvar Hamas'daki yeni rahbari olup, yani siyasi rahbari olup saylangan.
Ama bu kişi Gazze'deydi. Şunun için şu vakitte mi ben diyen bu Gazze'deki bir Kamal aslındaki Ceng üstündeki bireylerninki Hamas'ın siyasi işlerini kandak idare kılalışı mı bir sual belgesi diyendim. Yani bu pek mümkün bulduğum bir iş emas diyendim. Degендek Yahya Sinvar Hamas'ın siyasi rehberlikini üstüge algandan keyin bu hech qanday ish qilinmadi bu jihatdan. Chunki u qurolli qismninki beshida G'azzaning to'nillarida Isroiliya bilan urushayotgan bir odam. U xalqaro sahnada xizmat qiladigan İsmail Haniyaga o'xshash Qatarda emas yoki Turkiyada emas. Shunga bu jihatdan rol o'ynayanmidi qaraydigan bo'lsang Yahya Sinvar İsmail Haniyaning o'rniga chiqqandan keyin Hamas bilan xalqaro dunyo orasidagi siyosiy faoliyatlar asosan kesilgan bo'ldi. Shundaqku Xo'sh. İsroiliyaniki G'azzaga qaratgan hujumi davomlashdi. Buningga Livanga qaratgan hujumi qitildi. İran bilan bo'lgan tirkishish kuchaydi. Shu shaklda davom qildi. Endi Yahya Sinvar o'tgan hafta o'ldirilganligi o'ttirg'i chiqdi. Bu kishininki aslida oylar burunmi bir qancha qatim o'ldirilganlik xabari chiqqan Isroiliya tarafdan yoki boshqa medialardan. Ammo keyin u yolg'on bo'lib chiqqan. Bu qatim hamda boshda bu xabar chiqqanda men bu pek ishonmadim, chunki burunmi chiqqandan keyin shunga bu yana quruq gap bo'lishi mumkin deb. Ammo keyin İsroiliya hukumat taraf xalqarodagi nufuzli medialar e'lon qilgandan keyin buning rostligi isbotlandi. Endi İsroiliya taraf bu kishini bir yildan buyon o'ldirishni qasdlayotgan yoki maqsad qilib izlayotgan, ammo tutolmagan yoki o'ldirilmagan. Chunki o'tgan yili 7 oktyabrda İsroiliyaga kelib berilgan hujumninki bosh planlovchisi shu kishi deb qaralmoqda. Endi bu qatim bu kishi tasaddibiy holatda G'azzaninki janubi G'azzadagi Rafahda İsroiliya askarlari bilan yetishayotgan 3 qurolliqdan biri bo'lib chiqdi. İsroiliya askarlari yetishib bularni o'ldirib o'tib ketgandan keyin, ya'ni jonsiz holat keltirib o'tib ketgandan keyin bir necha kundan keyin yoki bir necha soatdan keyin qaytib kelib qarasa shunga o'xshab qolgan, shuning bilan barmoqini kesib markazga yo'llagandan keyin tekshirsa bu Yahya Sinvar bo'lib chiqqan gap. Ya'ni İsroiliya tasaddibiy holatda bu kishini o'ldirgan bo'ldi. Endi xabardagi ma'lumotlarga asoslanganda endi oxirigacha elishib İsroiliyaninki o'qida o'ldi. Ya'ni G'azzada bu kishining atrofida unchalar kuchli bir qo'g'dug'uchilar yoki uningki qo'l ostida İsroiliyadan asirga olgan tutqunlar yoki bir narsa chiqmadi. Partizanlik holatda urush qilayotgan holda o'ldirildi. Endi buningdan İsroiliyaninki bu istixborot jihati unchalar kuchli bir davlat emasligini ko'rib olamiz. Yani bir tarafdan qarasang İsroiliya İran'da Hamas'ning siyosiy rahbarini qasdlab o'ldirgan, Livanda nima Hizbullahning chaqiruvlarini portlatib etgan, kuchli bir istixborot kuchiga ega ko'rinadi. Yana bir tarafdan qarasang G'azzada sen baydab o'tgandek 7 oktyabrni oldin ko'rib yetanmidi yoki albatta uni bilmaymiz, siyosiy suiqasd qilayotganlar va ko'rib turib ko'z yumgan yoki bo'lmasa sal qaragan degandekchi. Uni bilmaymiz. Xuddi Turkiyadagi 15-yil siyosiy o'zgarishi yoki Amerikadagi 11 oktyabr voqeasi. Bunday voqealarningki
misali bek ko'p. Ya'ni istixborotdagi zaiflikmi, ojizlikmi yoki siyosiy suiqasdmi bilamaysan unichu. Yıllardan keyin balkim paketlar guvochlar o'ttirib chiqqanda bilamiz, bo'lmasa bilmaymiz. Shu 7 oktyabr agar raslan istixborotning ojizligi bo'lsa, bu 7 oktyabr voqeasi undan keyingi masalan hozirgi Yahyo Sinvarninki iz qo'g'lab tutishda emas, balki tasoddifiy duch kelib qilishda o'ltirilishi, undan boshqa hozirgacha Hamas tutup ketken nurgun tutkullarınki o'rnini bekitilmasligi İsrailiyanınki. Bu taraflardan qarasam hem de İsrail istihbaratınınki bu. Onçoğla güçlük bir istihbarat emasligini ko'ralaysa. Yani güçlük tarafı muba, aciz tarafı muba degan gap. Hem de Yahya Sinvarninki o'ltirilgandan keyin Hamasninki yangi rahbarini ilan qilmaslikqa bekitmaslik kelsak, bu asli Hamasninki yangi strategiyasi emas. Hamasning koni strategiyasi bu. Hamasninki katta başlarını, başlıklarını öldürüş, İsrailiyanınki bu mu koni strategiyasi? Mesela qaraydigan bo'lsak, şu Hamasning qurg'uvchisi o'ltirilgandan keyin chaqliq o'rindiqdagi palva chavandaz deb nomi bor. Beni bilemsen, unutib qoldim. Yo'q, men Hamasninki onu unutib qoldim, balki ko'rmanli yezib qo'yar yoki. Bu kishi o'ltirilgandan keyin o meyip bir kishidi, chaqliq o'rindiqda o'ltirib Hamasni idora qildigan. Bu o'ltirilgandan keyin 2000-yillardagi gaplar bu. Onun o'rniga doktor Rantis deb bir aylan bo'lgan. İsrailiya onu mu darhol bombardiman qilib, qaslab o'ltirgan. Undan keyin Hamas izchil resmi baş reis emeldarını ilan qilmay kelgan. Çünkü bunu ilan qilsak o'ltirib ekan debchi. Bu xil taktikani qarasam Afg'onistonda Talibanlar qo'llandi. Molla Muhammed Ömer o'ltirilgandan keyin yoki o'lgandan keyin onuga kimni tayinlaganligini izchil yushirib keldi. Çünkü düşman taraf baş kesiş taktikasi işletadigan bo'lg'achqa, şuna başını ilan qilmaslik, onun mudofialanish taktikasi. Şuna Hamas uchun endi yangi bir strategiya emas bu. Beşini ilan qilmaslik. Lekin ilan qilgan taqdirda kimni ilan qiladi? Menimcha Hamasninki yadroliq shaxslari bek qolmadi. Hozir İsrailiya xabarlarga qarasam Yahya Sinvarninki qarindishim Muhammed Sinvardan da birini izlayapti deydi. Yani bu xuddi mushkul chashqaning o'yindek onu bunu düşman qilib ko'z tuttirib, davomli shuni tutimiz qo'g'laymiz deb yurib, bu ishni uzatish taktikisidek bilinyapti menga. Ammo Hamasninki G'azzada mencha İsrailiyaga haqiqiy qarshilik qilgudek kuchi qolmadi. Undaqda bunun müşcik to'xtalib o'tlayani keyin Şu qaysi noktadan qaramayli Yahya Sinvarning o'limi Hamas uchun zo'r bir yo'qotish hamda. Bak. Yanılam İsrail'e. Ötkende İran İsrail'e nim qilganda bomba hujumi qildi değil mi? Boshqarilgan bomba keyin bu güçlü deyishdi. Hechkim bo'lganda 200 tal boshqarilgan bomba atgan to'q. Xo'sh. To'xtan. Maşallah. Bu hamda İran İsrail'e İran qayta hujum qilgan bo'ldi. Hamda hozir to'xtatdi deyman bu hujumni. Bu yerda qandaqroq bir ishlar yuz berdi. İran bu yerda balki taslim bo'lgan shaklda yoki o'z biroz kaynigangandek bir ishlar bo'ldimi degandek shuni chiqishga asosda. Aslida bizdagi ko'ringanlarning siningmi balki nima
esinglarda bo'lishi mumkin. Bir ikki hafta burun İran İsrailiyəyə 200 yaqin başqurulan bomba atqan. Bununki bir qanchası İsrailiyəninki Tel Avivning sirtidagi harbiy bazaga tushgan. İsrailiya tarafdan ölüş yaralaşı bo'lmagan, ammo harbiy aslihalarninki vayron bo'lganligi haqida xabarlar chiqqan edi. İsrailiya bununğa qarta kuchlik inkos qaytarib, biz İrandan mislsiz tarixda ko'rilmagan darajada o'ch olamiz bir-birimiz deb cho'ng so'zlagan. Ammo dunyo İsrailiya İran'a bugün hücum kıldı, et hücum kıldı deb kutib olsa hech gap yo'q. Hatta 7 oktyabr Hamas'ninki İsrailiyga hücum qilganligining yilligi munosabati bilan 7 oktyabr hücum qildi degan gaplar chiqib, hamma odam to'rt ko'zidan qachon İranni uraki desa umugan. Shuning bilan endi bu o'ylama Aynı yok degan değil. tayin yo'q ekan. Deganda qilinmadanda uranmaydigan o'xshaydi deb to'saq. Köpülür koydu. Necha kunning oldida İsrailiya İran'ninki bir qismi harbiy nishonlarni, harbiy bazalarni xabarlarga qaraganda 20 deydi. 20 dagi harbiy nishonni bombardimon qildi. İsrailiya harbiy aeroplanlar orqali F-35 deydi. Mushlar bilan kelib bombardimon qilib ketdi. Hamda qiziqarli yeri İran ayni vaqtda İsrailiyaga hujum qilishning oldida vositalik kanallar orqali Amerika va İsrailiyaga nega urdiganligini, qachon urdiganligini hammani deb qo'ygan. Ulush yaralanish ko'p chiqmasin degandek. Bu qatimmi İsrailiya o'xshash ishni qilib, kanallar orqali İran'a qachon qayerga urdiganligidan tortib hammani yetkazdi. Yani İsrailiya mu İran'ninki bekcek çıkım tatip bulup mu Adem cihetten çıkım tatışını halimide şunu bilen bu haberini yetküzdü. Yeni bir kızık gap İran'a yetküzülgen haberde biz sizlerge hücum kılmakçı sizler qaytırma hücum kılmanla eğer qaytırma hücum kılsanlar biz ma yeni qaytırma hücum kılışta doğru gap kaldı. Şuna bu uruş to'xtamaydi. En yaxshisi sizlar bizga atqandan biz sizlarga atili, ammo musha to'xtab qolsin debdi. Endi hujumdan keyin har ikki davlatda chiqqan xabarlar haqiqatan qiziqarli, kulkili. İsrailiyaninki medialari taratqularda bergan xabar biz İran'a tarixiy xarakterlik qaqshatquch zarba berdik. Vativerkin chiqarib degan şekilde İran'ның taratqularda chiqqan xabar, İran'ninki medialarda İsrailiya hech nima qilolmadi. Atqan binasi bir peshbag'i yarmida biz boshqarilgan bombalarimiz ve mudofaa sistemimiz bilan hammani to'sib oldik degan şekilde. Qısa ikki davlat birisi bilan bilan o'ynagandek bir ish qildi. Yani İsrailiya İran bilan voy urushib ketadigandek bir kayfiyat yaratgandi, ammo bu qatimqi İran'a qaytargan hujumininki yengilligi, hujumdan burun İran'a xabar berganligi ve qayta hujumning bo'lmasligini talab qilganligi qatorliq omillarni ko'z tutganda İsrailiya mı İran bilan tutuşdan çekinadi ekan. Endi buningdagi asosiy sabab nima deganda Amerika qo'llamaydi. Asli İsrailiya Amerikani so'rab kiralisa ishning ichiga İran'da darhol uyg'usi bor, ammo Amerika qo'llamaganligi uchun shunga İsrailiya atqan to'g'itishliq 20 tal bomba etib qolib to'xtab qoldi. Hoş. Bunda olsa bunu müşinçik toxtalaylı. Elime kaçıp ketip biz başlayalım programını. Bir yarım saat koptu.
Hamda Shimoliy Koreyaga kelaylik. Yana Osiyoga qaytsak. Shimoliy Koreya Rossiyaga yordam askar avatilganligi avatganligini aytdi. Bo'pti. 6 Hı yil ilgari hı. nima mavo Putin Chaushana yadro qurollarini taraqqiy qilganligi uchun jazolash qarori chiqaribdi. Hı hı. Hamda bular nima hozir Chaushan Açıklaş. Japag'a vapag'a qilib qolibdi hozir Hı hı. degandek. Hamda mushundaq masalan asli bu yerda bir qatim jazolagan yerda hamda Chavshanmi Chavshanmi Rossiyada bu yerda yordam qilmasligi kerak hamda. Bu yerdagi shundaq qilib 6 yil burunqi uchini olmay yana buning qarta yordam qilishining sababi nima hamda chu? Yoki Bunun bularning hı hı. Bunun sebebini ulullam sorsam, bunun sebebi ikisi amalsız. İkisi tarih uçuda uçuruşup kalgan noçılar. Tarih uçuda uçuruşup kalganda hem de uruşup giteydi bir bilen. Çoğun uçuda ikkilisinin düşmanları var. Şu ulağa karşı birleşiş gerek. Kinolardacak uçuraydı o alaka. Rakipler, ortak tabii rakipler düşmanın aldığı gelgende birleşip kaldıgan. Ee, Şimali Kore yoki yana bir ifodasicha Chavshan uzun yillardan buyon dunyo tarafidan yeklenib kelgan, tanha qoldirilgan bir davlat. Bo'libmi Kim Jong Un hokimiyatiniki yadro quroliga erishima deb zo'rlik bilan chin turilishi Koreya, Yaponiya, Xitoy, Rossiya yana dunyodagi bir-biriga qarshi davlatlarning hammani bir araya keltirib Koreyaga qarshi ittifoqlashtirgan bir omil. Shunga Xitoy bo'lsin, Rossiya bo'lsin, G'arbningki Shimoliy Koreyaga qo'ygan embargolarini, jazolarini qo'llaqliq. Gerçi to'liq ijro qilib ketmasimi hamda aqishdan ancha muncha yordam qilib tursimi, ammo oshkora oldi eshikdan cheklab imzo qo'yoqliq xalqaro ahdnomalarga cho'q kelishimlarga. hoş. Shimoliy Koreya buningdan izchil norozi. Shunga ba'zida Xitoyni ayblaydi, qo'rqmay, ba'zida Rossiyani ayblaydi yoki ayblaydi. Endi buning sabablariga kelsak, bu cho'ng tiyin bo'lib ketadi. Shu u yerga kirmayli. Endi Rossiya nima uchun qarorini o'zgartirib qoldi? Nima uchun Koreya Chavshanni do'st tutib, yeniga tortqisi kelib qoldi? Desang, biz oldingi sonlarda deyishgandek, Putin bu yil 5 oylarda Shimoliy Koreyaga ziyoratga berib, alayda kutib olindi va Shimoliy Koreya bilan bo'lgan ittifoqdoshlikni esga keltirdi. 25 yildan keyingi bir Rossiya prezidentining ziyorat qilishi edi bu. Nima uchun? Chunki Ukraina urushida Rossiya qiyin ahvolga tushib qoldi. Birinchidan xalqaro tarafidan yeklandi. Bo'lib g'arb davlatlari tarafidan yeklandi, yolg'iz qoldirildi. Shunga yana bir yolg'iz qoldirilgan nochininki qo'lini tutishga, uning bilan qo'l tutishga majbur bo'ldi. Umu yolg'iz qolgan bir kishi, bumi yolg'iz qolgan bir kishi, unda olganda ikkisi birlashadi-da. Bu bir. İkincisi bevosita iqtisodiy yoki texnika qurol jihatdan Rossiya Chavshanninki Shimoliy Koreyaniki yordamiga muhtoj bo'ldi. Hamda bu qatim bo'lsa hatto askarlarga muhtoj bo'lganligini ko'ryapmiz. Shunga Rossiya Shimoliy Koreyaga yaqinlashdi. Hamda Shimoliy Koreya burun Rossiyaniki, Xitoyninki tırnak içinde xiyonat qilishiga uchirgan bir davlat. Nima uchun endi Rossiyaga askar chiqarib yordam berdi desang, Shimoliy Koreyaning bu ittifoqdosh tepishga
ko'proq kishilar bilan muomala qilishga ehtiyoji bor, do'st tutishga ehtiyoji bor. Uningki o'tmishni tagib qaydagudek holi yo'q. Bu bir siyosiy jihatdan. Hamda texniki jihatdan Rossiyaningki yuqori saviyalik texnikalarga bo'libmi Rossiyaning neft oshliqlariga ehtiyoji bor. Chunki o'ziningki xalqining turmushini qamlayolmagan bir davlat. Harbiy jihatdan boy yo'q pulni, boy yo'q dasmoyini yadro qurol taraqqiy qildirishga uning buningga sog'an bilan xalqi och. Ambalada yeterlik açlık yok, yemeklik yok. Çünkü Rusya'dan bu cihatte yemeklik, her türlü nesneye ihtiyacı var. Çünkü Rusya'ya kural teminlep verse, kural setip verse, Rusya onun açlık verse, bir nesne verse, o yine memnun buldu. Hem de asker çıkırışkı kelsek, bu hem de Rusya ile Şimali Kore arasındaki münasebetninki texmi bir baldak belki bir qancha baldak o'rlab rasmiy ittifoqdoshlik holiga kelganligini bildirdi da. Ammo biz ko'rmanlarga masalaning oydinlashishi uchun biroz masalani keyniga qaytirib qayta bir tilga olaylik. Şu o'tgan 1-2 hafta ichida balkim 3 hafta mobaynida Shimoliy Koreya Rossiyaga askar avatdi degan xabar chiqishga boshladi. Vladimir Zelenskiy Ukrainaningki prezidenti o'sha oyning 12'larda o deyman, 13'larda Şimali Kore'ninki Rusya'ya asker avatganligini, bu askerlarninki şu ayninki 27-28'lerde resmi Ukrayna'da urush qatnashadiganligini e'lon qildi. Ya'ni bugun 28 mi? 28 mi, 27 mi? 28. Yani bugunlarda urushga kirib bo'lgan bo'lishi kerak. Urushga qatnashadiganligini e'lon qildi. Bundan keyin Amerika'nın başka devletlerin istihbarat tarmaqlarına, Kore istihbarat tarmaqlarına medialarga, axborotlarga sizdigan xabarlarda Shimoliy Koreyaning allaqachon Rossiyaga askar avatganligini, bu askarninki ba'zi manbalarda 3000, ba'zi manbalarda hatto 17000 gicha deyilyotidi. Sandı ekanligini, bularniki Ukrayna urushi qatnashadiganligini o'tirib qo'ydi. Shuning bilan bu Shimoliy Koreyaninki Rossiyaga yordam berib Ukrainaga askar chiqarishi xalqarodagi muhim bir kun tartibga aylandi hozir. Bunu şiçik toplaydı. Hem de en ahırda bir. Bunu biz eğer bugün hatta Ukraynaga kelib askerler cengi qatnashsa Shimoliy Koreyaninki biz onu aldığımızdaki kunlarda taxamajaq tilga olamiz. Hem de 2024'teki BRICS başlıklarcığını kazandı hep verildi değil mi bu? Qozog'iston debdimi? Tataristanninki poytaxti Kazandı hep verildi. Hem de hazır yani bununki hazır dünya solüsünün 16%'ni teşkil kıldıkken bu BRICS. Hem de buna bir neçe devlet qo'shilgan bo'libdi. Türkiye qo'shildi mi, qo'shilmadi? Yo'q, Türkiye qabul qilinmadi. Hem de bunun da nimeler nimeler değildi. Hani kendin Türkiye'nin ilimide bu teşkilatka. Yani BRICS'ninki bu yıllık yığılışı Rusya'nınki Tataristan Cumhuriyeti'ninki Kazan şehrinde elip verildi, içildi. Hem de BRICS açıkçası dep öttük.
2006 yılı kurulgan, 2009 yıldan başlap başlıkla uçuruşqa başlagan bir gayri resmi kurulma yoki gayri resmi yig'in. Endi bir ikisininki asosliq maqsadi Amerika yoki kengroq qilib aytsak, g'arb boshchiligidagi iqtisodiy qurilmaga jang e'lon qilish, dollarning hukmronligini ojizlatish, Amerikaning dunyoviy nüfuzini tuvanlatish. Bunun asosliq rolchisi Rossiya, Xitoy, Hindiston. Bu davlatlar. Endi birikiz o'tgan yildan boshlab kengishga boshlagan. O'tgan yili birikisgan Misr, Etiopiya, Iron, Saudiya Arabiston, Arab Birlashma Xalifaligi degandek davlatlar qatnashishga iltimos sungan. Birikismi bularga rasmiy chaqiriq qavatgan. Hozirgacha Saudiya Arabistondan boshqa bu davlatlarning hammasi birikisga rasmiy qatildi. Saudiya Arabiston tahi ikkilinib turyotidi. İltimasını sunup bulab, chaqiriqni ap bulab, hamda ikkilinib qilyotidi. Argentinami qatnashmoqchi, ammo Argentinaningki yangi prezidenti saylangandan keyin u rad qildi birikisga qatnashishni. U g'arb bilan bo'lgan munosabatni yaxshilayman, hatto Argentinaningki yerlik pulni amaldan qoldirib, dollar ishlatma deb tushadigan do'chi bo'lg'achqa, yani saylan mezgilida u hatto kommunizmga bek qarshi, kommunizmni sattil bilan bir narsa deganda ismini qolmabdi. Şuna o birikisini rad qilyapti. Endi Türkiye birikisga kirma deyotgan 5 ayda iltimos sunganligi haqida xabarlar chiqqan, biz bu to'g'riliq deyishgan-ku. Shanxay hamkorlik tashkilotining yig'indimi Putin Erdo'g'onga Qozondagi yig'inda deyishayli degandek gaplarni qilgan. Ammo medialarga chiqqan xabarlarga qaraganda bu qatim Turkiyaniki birikisga qatnash nimasi amalga oshmagan. Ba'zi xabarlar buni Hindistonniki qarshi turganligiga bog'labdi. Qanchalik to'g'ri bilmayman. Ammo biraz mantiqini tushunaman bu yerdagi, chunki Turkiyaning Pokiston bilan bo'lgan munosabati belki quyuq. Şuna Pakistan bilan munosabat için Kashmir to'g'riliq qancha-muncha gap qilib turadigan Turkiyani Hindistonning qolmasligini tushunishga bo'ldi. Ammo Hindiston bu yerda Turkiya bilan savdolash uchun qarshi turdimi yoki prinsip jihatdan qarshi turdimi uni bilmaymiz. Konkret sebepler üstüde ben izlenip bakmadım, materyal görmedim to'g'risi. Putin mi bu qatimki yig'inda biz a'zo qabul qilmaymiz, kona iltimos sungan a'zolarni qabul qilmaymiz, bu qatim yangi iltimos olmaymiz degandek ma'noda gap qildi. Demak, Turkiya bu qatimki yig'inda birikisga kirmedi. Menimcha Turkiyaning kirishga haqidami qarori aniqmi emasmi, uni mi bilmaymiz juma. Çünkü bir taraftan BRICS kirme deydi, yani bir taraftan Avrupa bilan munosabatni kuchaytirma deydi. BRICSga kirish arzusini, Avrupaga kirish arzusi uchun qurol qilib ishlatyapti deyotganlar bor. Shunga Turkiya qanchalik qarorliq bu masalada, keskin, bu bir masala. BRICSning Türkiye'nin ilişki qiziqishi Hindistondagi davlatlarningki qarshilikqa uchragandek qildi. Ishqilib Turkiya kirmadi. Hamda BRICS burunmi degandek men rasmiy qurilmaliq sistemlashgan bir tashkilot emas. Uning katibat boshqarmasimi yo'q hozirgacha. Shunga bu yerda alayda bir a'zo qabul qilish tartibi mavjud emas. Yani mandaq shartni hazırlagan kişiler BRICSga kiralaydi deganga o'xshash. Yevropa ittifoqiga kirishdek bundoq ta'sis narsa emas. Bo'lmasa Misrdek, Falastinlik davlatlar kiramaydi u yerga. Ammo u bir munbarga o'xshaydi.
yoki bir do'stlar yig'ilishi, uchrashishga o'xshaydi u. O'qitishga to'g'ri kelsa. U yerda shu yig'ilishib, yilda bir qatim choy o'ynagandek gap. O'zininki yaqin yo'riqlar bilan dunyoga o'zini ko'rsatadigan gap, uchirib beradigan gap. Yaqinlar o'rtasida munosabatni kuchaytirish haqida fikr almashtiradigan gap, so'zlashadigan gap. Shunga Rossiya uchun bu qatimqi BRICS'ninki ahamiyati har qanday bir iqtisodiy yoki boshqa tashkiliy manfaatdan bakrak siyosiy jihatdan intayin muhim. Chunki Rossiya g'arb davlatlari tarafidan cheklanyapti emasmi? Bundaq bir ahvolda hamda BRICS'ninki Rossiyanınki Qozonda o'tkazilishi, u yerga BRICS'ga a'zo davlatlarning boshliqlarining qatnashishi, dunyoninki diqqatining u yerga burilishi Rossiyanınki g'arbning qamalini buzganligining bir ifodasi, Rossiyanınki g'arb tarafidan yetim qoldirilmaganligininki, yana dunyoninki asosli qurulishlardan biri ekanligininki bir alamati, ifodasi. Shunga siyosiy ahamiyati cho'ng deb o'ylayman. Voy. Uxlab qoldingmi? Unda bo'lsa, ben oxirlashtirib bugun. Qadrli ko'rurmanlarimiz, bu qatimqi Uyg'ur haftaligi mush yerda oxirlashdi. Kelasi sonda ko'rishaylik. Aman bo'linglar.